To'g'ri yo'lda sudralib yursang ham, harom yo'lda chop ketayotganlardan uzoqqa borasan. Harom yo'lda chop ketayotganlardan uzoqqa borasan. Assalomu alaykum, akalar, ukalar, do'stlar, musofirda yurgan aka ukalar, parvoz aka ukalar, hammangiz sog' salomatmisiz? Oilalaringiz tinchmi, bardam baquvvatmisiz? Parvozlar, chempionlar katta bo'lyaptimi? Katta bo'lsin, zo'r bo'lsin, kamida chempion bo'lsin, aka ukalar, chin yurakdan birgalikda. Bugungi videomiz juda ham bir qiziqarli, bir dam olish uchun video bo'lishini harakat qilaman. Nimaga deganda, bugun mavzularimiz juda ko'p. Farg'onaga chiqib ketadigan jo'jalarimiz bor, yangi kelgan zotlarimiz bor, hammasini ko'rib olamiz. Shu o'rnashib olasiz ekranga, televizor bo'lsa, yonbosh tashlab, ochiq choyni qo'yib, xudo xohlasa, bir dam olish uchun bir video bo'ladi degan umiddaman. Esingizda bo'lsa, o'tgan videomizda Toshkentga, Buxoroga, Farg'onaga chiqib ketadigan jo'jalarni ko'rsatganmiz. Jo'jalar eson omon yetib bordi. Videolarni tashlab berishdilar. Shu videolarni hammasini Telegramga tashladim. O'tib tomosha qilishlaringiz mumkin. Telegram guruhni ссылка sini kommentariyani boshida qo'yaman. Aka ukalar, bu Telegram siz uchun juda ham foydali bo'ladi, o'tib obuna bo'lib qo'ysangiz. Nimaga deganda, bu yerda xo'roz janglarini tomosha qilishingiz mumkin. Xo'rozingizni reklama qilib sotishingiz mumkin. Xo'roz kasalliklari haqida bir bilimga, ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Aka ukalar, bo'lmasam gapni cho'zib o'tirmaymiz, ketdik, jo'jalarni ko'rsatib o'taman. Ha, akalar, ukalar, xudo xohlasa, bugun chiqib ketadigan jo'jalar Farg'ona Dadavoy akaga chiqib ketadi. 6 ta jo'ja. Jo'jalarni tanlovga amalga oshirdi. Dada akamiz ko'pincha mana shu bedanapar nimalarga, mana shu nimalarga, mana shu цвет dan e'tibor qildida. Qoralardan kamroq oldi. Kimgadir bedanapar yoqadi, kimgadir qorasi yoqadi, kimgadir lola, kimgadir kimdir atirgul shaydosidir deydi-ku. Kimgadir yoqar lola, kimdir atirgul shaydosidir deydi. Mana shu uchun hozir chiqib ketadigan jo'jalarni ko'rsataman. O katta, o yurtdi mana. Mana bitta pastdan ham bitta jo'ja chiqib ketadi-da. Ikkita. Ha. Bunday. Ikkita. Mana bu qora. Uchta. Keyin to'rtta. Beshta. Hozir pastdan ham bor. Pastdagini ko'rsataman. Mana pastdan bitta jo'ja chiqib ketadi, bu ham bu yerdan o'tadi. Bu katta partiyamizdan остатка qolgan. Mana shu bedanapar chiqib ketadi mana shu. 6 ta bu bilan. Dadavoy aka chempion bo'lsin. Kamida chempion bo'lsin. Aka ukalar, shu bilan xudo xohlasa mart oyiga заказ qilgan aka ukalarimiz, bu Dadaxon aka oxirgisi bo'ladi mart oyiga. Xudo xohlasa, bugun chiqib ketsa, mart oyiga заказ larimiz tugaydi. Va'damiz ustidan chiqdik. 20 число gacha shu hamma mart oyidagilarni chiqarib yuboraman. Mart oyidagi заказ qilgan aka ukalarimizga chiqarib yuboraman degan va'dani bergan edim. Xudo xohlasa, mana oxirgi bu mart oyiga заказ chiqib ketadi. Farg'ona Dadavoy aka. Endi aprel oyiga birinchi очередь da turibdi. Toshkent, Chirchiq, Elyor. Ikkinchi очередь da turibdi Sirdaryo, Xavas, Nurali. Ana shu endi qolganini aytmay turamiz, ketma ikkita uchtadan aytib, ana shu aprel oyiga заказ qilgan Toshkent Chirchiq Elyor, Sirdaryo Havas Nurali tayyorgarligingizni ko'rasiz. Xudo xohlasa birinchi Toshkent bilan Elyor bilan aloqaga chiqamiz, ikkinchi Sirdaryo size Nurali aloqaga chiqamiz. Xudo xohlasa tanlovni amalga oshirasiz. Judayam tanlashga imkoniyat zo'r, zo'r jo'jalar, hammasi zo'r jo'jalar, xudo xohlasa. Mana bu kattalar, judayam kattalar bir oylikdan ham sal o'tgan ham, mana bu kichiklar bir oylik, bir oylikdan kichkina. Xudo xohlasa kichkinalaridan tanlasangiz ham masalan bir oylik qilib chiqarib yuboraverish mumkin bo'ladi. Endi yana bitta narsa, o'zlarimiz Xorazmga, Yangi bozorga ikkita bu katta, judayam katta partiyamdan январский jo'jalardan ikkita jo'jaxo'roz chiqib ketadi hozir, uni ham ko'rsatib o'taman. O'zlarimiz Yangi bozorga Obbosjonga. Xorazm Yangi bozor bu Abbosjon avval bizadan jo'ja olgan. Avval 8 ta jo'ja olgan aka ukalar bizadan. Endi yana ikkita xo'roz jo'ja olmoqchi. Xullas, tanlovni amalga oshirdi. E'tibor qiling, mana ikkita yuribdi, bo'ynida pari yo'q mana. Mana bunda bitta. Mana bunda bitta. Mana bunda bitta. Xullas. Bunda bittasi, bunda bittasi. Ikkisini ham bir-biriga o'xshaydi, pari yo'q. Bo'ynida par yo'q mana. Narigini ham shu. Ha. Ha.